ki hayotda yaxshi yashash uchun harakat qiladi. Qiyinchiliklarni yengishga va kamchiliklarni yo'qotishga bugungi kunini kechagisidan yaxshi qilish uchun intiladi. Ammo aynan bir maqsadga erishmoqlik uchun insonlar turli xil harakat qilmoqdalar. İnsonlarning hayotiga e'tibor berib qaralsa, ba'zilar hayotni qiyinchiliklarini yengishni moddiy boylik bilan bog'liq deb biladilar. Pul hamma narsani hal qiladi deb o'ylashadi. Hayotda pulga hal bo'lmaydigan narsalar juda ko'p. Masalan, dori olish mumkin, sog'liq sotib olib bo'lmaydi. Xizmatkor olish mumkin, lekin sadoqat sotib olinmaydi. Kayfu safo sotib olish mumkin, lekin huzur sotib olishni iloji yo'q. O'ylab qolaman. Bu 5 kunlik dunyoda faqat pul uchun yashayotgan deymiz bo'yo. Esing joydami seni, ha? Yo, o'lgin kelyaptimi? Sal qolsa, asfala sofilinga yetaklab ketarding-ku, ha? Joningdan to'yganmisan? Navuncha baqirasiz. Otamni qo'rqitib, Durdona bilan ikkinchi marta ijodiy hamkorlik qilmoqdamiz. Birinchi ishimiz sensiz bo'lgan. U yerda bir-birimizni o'rganib, bir-birimizga ko'nikib, o'zimiz uchun bir-birimizni kashf qilganmiz. Shuning uchun ikkinchi serialda qiyinchilik faqat aktyorlik tomonlama bo'lishi mumkin, chunki aynan bu serialda obrazim sal boshqacharoq. Odatda men boy oiladagi boy xonimlarni o'zimma yoshimdagi ayollarni rolini ijro etsam, bu yerda o'zim yoshimga nisbatan sal yoshroq va qishloqda katta bo'lgan, qat'iyatli, bir so'zli, erkak shoda, kezi kelganda erkaklardan da mart bo'lgan bir hattoki ayol emas, qiz. Endi yoshi katta, lekin qiz rolini ijro etyapman. Shunga aktyorlik tomonidan qiyinchiliklar bo'lyapti. Goh esimdan chiqib qoladi, obrazdan chiqib ketib qolaman, chunki uni yurishtirishi, xatti-harakati, gapirishi sal boshqacharoq. Lekin to'g'risini aytganimda, bunaqa ishlar menda kam bo'lgani uchun men uchun juda ham qiziqarli. Chunki ot mindim, traktor haydadim. Shunga o'xshagan qishloq hayotiga mos, xos bo'lgan xatti-harakatlar men uchun ham yangilik, ham o'rganmoqdaman. Assalomu alaykum, pochcha. Voy padaringga la'nat seni. Buni qaray ahvolini. Yana ichib keldingmi sen, ha? Odam bo'lasanmi, yo'qmi? Jonga tegding-ku. Ahvolini qara. Nimasi bu, ha? Sen qachon odam bo'lasan? Shoxing chiqdimi ichib? Yo'q, yana uf deyishini qara buni. Odam bo'lasanmi, yo'qmi? Boshimni ko'tarib yura olmay qoldim mahallada sen dastingdan. Hayotim qo'ying. Ko'rmayapsizmi buni? Ahvolini qarang. Odam bo'lmaydi bu. Ha, eshak. Bir kun emas, bir kun bu ketishda men seni oq qilaman, bilib qo'y. Mengizmi, ko'kimizmi? Menga bunaqa farzandi keragi yo'q. Menga ota kerak. Ha, ota. Qanaqa ota kerak senga? Iflos. Kimni bolasisan? Kimlardan o'rdak olyapsan sen? Itni ketidan o'sganga o'xshaysan. İtten it oğuladı, bitten bit. Şuna kama, sen kimsen? İt misen, bit misen? Adam kim bu se? Hoş hemen. Ay iflas, harbiye gel lanet seni. Hayatım uzun takır. Uzizi basayım. Ay dinge, et kesra, gözümden yok atsın onu. Hap kreş kere gel. Hayatım, hayatım. Ey, et mihrivan inge, mihrivan çilek kımasın. Yür. Yaşı aktörler, endi, jüda köp aktörler, esimge kigana, rıstılla, Abdullayev, Muyassar verdi qo'lima. Keyin mana kichkina o'g'limni o'ynadigan Jamshid degan yigit juda menga ma'qul bo'ldi, juda mahoratli yigit. Juda mazza qilib shu bilan partnyor bo'layapman. Ish qilib men roziman. Partnyorlarda hammasi professional darajada o'ynayapti, chunki bilasizmi, plashchatkada hozirgi seriallarda ba'zan ko'chadan kelgan odamlar bilan tanishishga to'g'ri keladi-da. Beixtiyor o'shaning nimasiga tushasiz. Darajasiga tushib qolasiz-da, chunki partnyor kuchli bo'lsa, sen kuchli o'ynashga harakat qilasiz. Partnyor zaif bo'lsa, sen o'sha darajaga tushib qolasiz. Yo, men hozir mazza qilib o'ynayapman bular bilan. Kuchli yaxshi partnyorlar.
O, boyvachcha. Menga qara. Seni bo'shinam, pulinam o'zingga buyursin. Tushundingmi? Men go'sht senga berganim yo'q. Kimga berding? Jamolga berdim. Jamol meni ukam bermagin. Ke menga qara. Bu go'shini o'zing pishirib yegin. Tushundingmi? Oy. Nima? Ja g'ururi balan ekanmisan? Ha? Ha, shunaqaman. Men senga nominatsiya berganimda g'ururli mol do'xtiri degan nominatsiya berardim. Yo'g'i, u nominatsiyani sen o'zingga bergin. Qanaqasini? Ha, otasini puliga karalaydi deganidan. Zirafa. Serialni suratga olish jarayonida juda ham qiyin sahnalar bo'ldi men uchun. Ota bilan munosabat. Otaga talpinish, mehr kutish va hozir ko'p narsani ochsam qiziq bo'lmasligi mumkin. Lekin tavsiya etaman, mehr oqibatga, yaqinlarga bo'lgan e'tiborga tomoshabin ko'p narsa olsa bo'ladi-da. Hozir bir hammamiz o'zimizdan tirichiligimiz, hayotimiz bilan shoshib yashayotgan zamonda bu serialni ko'rsa, sal atrofdagi, yaqinlarga, jigarlarga ahamiyatliroq bo'lishga o'rgatadi deb o'ylayman. Seni urding, men o'lsam bo'lmasmidi? Rohiya. Ha, qizim. Nima qilib yotsam bu yerda? Dur bolam, dur. Xola. Dur, bolam. Xolacha. Bolam. Qorong'ida. Muzdek yerda yotibdi. Dur. U meni tashlab ketdi. Tur, ha, bolam, tur, ha. Dur. Iching to'la, bola. Men nima qilaman, xola? Sabrli bo'lasan, bola. Hali yoshsan. Axir, hali go'dak edi-ku. Ona deyishga ulgurmagandi, xola. Undan ko'ra, men o'lsam bo'lmasmidi? Qanday chidayman, xola? Shaxsan men juda bir qiyinchilik bilan ona bo'lganman. Mana o'sha yerda singlimni farzandi o'lib, shunaqa holat bo'ladi, o'tdi, homilasi ham bo'ladi, homila ham bo'ladi. Bir kun o'zida o'g'li ham bo'ladi-da. Balkim ishonmasiz, o'sha sahnada men umrim qisqardi desam bo'ladi. Chunki men o'sha holatda qayta yashadim. Shuning uchun birinchi Durdona to'laganovaga men o'zimni hayotimni nasib etib berganimda men aytdim, Durdona opa, bering menga shu rolni. Yanimda Maryam og'ir rol. Bu rolni ijro etgan esan, vujuding bilan ijro etasan, qiynalib qolishing mumkin deganlardan keyin menga shu rolni berdilar-da, asosan qishloqdagi risolatda roli meni pashti bolaligim. Lekin Rohilaning hayoti bu meni hayotda bir marta sinib, yana bir marta hayotni boshqatdan boshlaganim desam bo'ladi Rohilaning hayoti. Shuning uchun shu rolni o'ynayman deb turib oldim. Balkim yaxshilikkadir. Risolat obrazini yaratganim. Lekin men pashti Rohilani o'sha joyida syomkalarda harakat qildim qatnashmaslikka, chunki uni har bitta kechibmasi, mozorga borib yig'lashi, mozor quchoqlashib, "Sen qorong'u go'rda yotibsan" deyishlari u metafor tushuntirib bera olmayman u narsani. Xola, esizdami? Yoshligimda sher yotatardingiz, tindirmay. Men ikki onam bor. İkisi ham mehribon. Biri menga sut bergan, ikkinchisi shirmoy non. İkincisi ham sut bergan. Charchamadingmi qizim? Voy. Ana o'zlari ham kelib qolishdi. Voy oyijon. Assalomu alaykum buva. Mehmon keldimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshimisiz? Uydagilar yaxshi. Yaxshi, xudoga shukr. Bir kelib qopsizda. Ha, bir xabar olay dedimda. O'zingiz tuzumisiz keling? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Jiyalarim katta bo'lishibdi. Rahmat. Ye, katta qiz bo'lib qopdi-yu bu. Assalomu alaykum. Mana assalom. Ye, qalaysiz? Yaxshi keldinglar. Kattangiz qani? Oyimlarnikida qoldi, hali keladi. Ha, yaxshi. Oyijon, nima ovqat qiling? Ovqatga unnab qo'yganman. Qarang. Voy, pishgan bo'lsa suza qaling.
Oyjon, o'g'ri bo'libsiz-da. O'zim qilardim. Hozir kelvorim, nima desam bo'ladi? Beva ayol. Turmush o'rtog'ini yo'qotgan, qaynanasini xizmatini qilib, farzandlari uchun jonini berib, qishloqni kelini bo'lmoqiz, aytsam. U Sarvi xola. Roxilani ko'rmadingizmi? Siznikiga chiqmadimi? Yo'q, bugun chiqqani yo'q. Voy, xudo, uyda yo'q, qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Ayeriniki ketgandir. Xudo. A tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Uchmagan. Zey, men borib kelay. Voy, xudo, men tinchlik bormi o'zi? Obrazim haqidami? Qara, obrazingizni sizga aytib bera olmayman, nima qanaqaligini. Lekin banga yaqinmi, yaqin emasmi? Qiyiroq chiqarish bo'ldi. Obrazim o'zi ishlab, kadr nachilik degandan keyin so'rayotgan narsaligini chiqarib berish juda mushkul bo'ldi, qiyin bo'ldi, o'ylash kerak bo'ldi. Hozir aytib qo'ysam qiziq qolmaydi bu narsani. Lekin ssenariyni o'qiganda ko'rganimda tasavvur qilganman deb baribir. Juda qiziq, og'ir rol, o'ziga yarasha pluslari ham bor. Keyin bu yerda odamlarni o'zi qanaqa, kim qanaqa o'zini tutishini ko'rsa bo'ladi. Obrazim shunaqa-da, o'shani ko'rib yuradi. Mashinada. Ochiq oydin eta olmayman chunki. Ruxsat yo'q. Sarvar Saif aytgandek ochilib ketib qoladi, chunki masalan Sarvar Saifni roli umuman muxlislik kutmagan, shok uchradigan rol. Qanaq qilib deydigan rol. Chunki men Sarvar Saifni birinchi marta syomkada ko'rganimda ichimda yig'ini mas tushuntirib bera olmayman, shunaqa chiroyli ijro etdilar. Qolganlarniki ham, masalan Ubaydulla Omon ham boshida mehribon ota, qaysidir joyda Jamshidga nisbatan qattiqqo'l ota bo'lgani bilan oxirida umuman mavzu o'zgarib ketadi. Shuning uchun birini gapirsam, birini ochilib ketadi-da, shuning uchun sir bo'lib qo'ya qolsam, kutilmagan surpriz bo'lsam. Men senga bir necha marotaba aytganman. Sen meni tayanchimsan. Meni tog'imsan. Bilasan-a? Esingdami? Esimda dada. Har doim ta'kidlaysiz. Endi menga qara. Har ishda avvalambor halollik kerak. Halollik bo'lgan joyda baraka bo'ladi. Ilohim barakangdan ayirmasin ish qilaman.